Эфирде Азаттык радиосу, ассаламу алейкум. Bugün 5 oktyabr, çarşamba. Pragadagi studiyada Zamira Shukur. Bugungi dasturimizda. Farg'onada bog'cha mudirasini tungi selektorga ketayotgan mahal mashina bosib ketdi. Toshkent, Sirdaryo, Samarqand va Buxoroda monitoring o'tkazgan huquq faollari bu yilgi majburiy mehnat bosimi o'tmishdagidan kuchayganini aytmoqda. Biz kamik ishxonalar, hatto o'sha maktablarga biriktirilgan hamshiralargacha ommaviy tarzda paxta yig'imiga safarbar etilganligiga guvoh bo'ldik. Chegaraning narigi tomonida paxtaga 2 baravar haq to'lanayotgani bois o'zbekistonliklar Qozog'istonga o'tib paxta termoqda. Misol uchun u yerda yaxshi pul to'laydi, haqqi yaxshi, paxta narxi qimmat. Biz aholida 20% yo'q ketgan. O'zbekiston Eron futbol jamoalari o'yini uchun chiqarilgan biletlar olib sotarlar tomonidan bir necha baravar qimmatiga sotilmoqda. O'zbekiston Eron. К сожалению, всё продали вчера ещё. 34 000. Bugungi dasturga jurnalist Jahongir Muhammadning ozod nazari yakun yasaydi. To'lqinlarimizda qoling. Navbat kunning shu soatga qadar olingan ayrim muhim yangiliklariga. Mikrofon oldida hamkasbim Muhammad Yoqub, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. AQShda politsiya Merilend shtati Reisterstown shahrida 18 yashar o'zbekistonlikka hujum qilgan 3 shaxsdan birini qo'lga oldi. Qolgan 2 kishini qidirmoqda. Bu haqda xabar qilgan uzrek.com saytiga ko'ra, hujum qurboniga yakshanba oqshomida o'qator qurol bilan hujum qilingan va u dushanba kuni kasalxonada halok bo'lgan. Marhumning Sardor Fayziyev ekanligi aniqlangan. Saytning tergovchilarga tayanib xabar qilishicha, Fayziyev boshqa 2 kishi bilan o'tirgan mashina orqa eshigini 2 noma'lum shaxs ochgan va ular orqa o'rindiqda o'tirgan yo'lovchiga hujum qilgan. Hujum davomida o't ochilgan va o'q Sardorga tekkan. Shundan so'ng hujum qilgan 2 noma'lum shaxs 3-chi shaxs boshqaruvidagi mashinaga o'tirib voqea joyidan ketgan. Qirg'iz-o'zbek hamkorligini yanada rivojlantirishga bag'ishlangan tadbirlarda qatnashish uchun javob sifatida Qirg'iziston O'zbekiston delegatsiyasini mehmonga chaqirishni rejalashtiryapti. Bu haqda axborot bilan ta'minlash bo'limi boshlig'i To'lgonay Stamaliyeva aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, bosh vazir mehmonlar tashrifini rejalashtirish borasida topshiriq bergan. Tashrif yaqin kunlarda bo'ladi, lekin aniq kuni hali ma'lum emas. Eslatib o'tamiz, 1 oktyabr kuni Qirg'iziston delegatsiyasi bosh vazir o'rinbosari Muhammedkali Abulgaziyev boshchiligida O'zbekistonning taklifi bilan Qirg'iz-O'zbek hamkorligini rivojlantirishga bag'ishlangan tadbirlarda ishtirok etish uchun Andijonda bo'ldi. Shu yilning 11 oktyabrdan 14 oktyabrgacha O'zbekistonda Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti kuzatuvchilari missiyasi faoliyat olib borib, ichki siyosiy vaziyat bilan tanishadi. Missiya ishi natijalardan kelib chiqqan holda 4 dekabr kuni o'tajak prezident saylovini to'laqonli monitoring qilishning naqadar maqsadga muvofiqligi haqida qaror qabul qilinadi. Moskvada chop etiluvchi Nezavisimaya gazeta nashrining yozishicha, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti O'zbekistondagi prezident saylovi shunchaki rasmiyatchilik uchun o'tkazilayotgani, mavjud rejimda kuzatilayotgan ozmoz liberallashuv esa xo'jako'rsinga qilinayotganini istisno qilmaydi. O'zbekiston Markaziy saylov komissiyasi dekabrda o'tadigan prezident saylovini baholash uchun Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti kuzatuvchilarini taklif qilgan. Respublikachilar partiyasi AQSh prezidenti lavozimiga nomzod Donald Trampning yonida vitse-prezidentlikka nomzod Mayk Pens agar Rossiya Halabdagi vahshiy hujumlarini to'xtatmasa, AQSh Suriya hukumatiga qarshi harbiy kuch ishlatishi kerak deb bayonot berdi. 4 oktyabr kuni vitse-prezidentlikka nomzodlar orasida bo'lib o'tgan debat davomida Indiana shtati gubernatori Mayk Pens agar Rossiya Halabga vahshiylarcha hujum qilishda davom etsa, Amerika Qo'shma Shtatlari Suriya prezidenti Bashar al-Assad tuzumiga qarshi harbiy kuch ishlatishi zarur dedi. Hatto Trampning o'zi ham Suriya va Rossiya kuchlarining Halabdagi amaliyotlarini kuch ishlatib to'xtatish kerakligini ta'kidlamagan. Rossiya Mudofaa vazirligi Suriyadagi Tartus bazasiga S-300 Zenit raketa tizimlari joylashtirilgani haqida ma'lumot tarqatdi. Vazirlik bayonotida bundan maqsad harbiy dengiz bazasi va bu yerdagi rus harbiylari xavfsizligini ta'minlash ekani aytiladi. Uzoq masofaga uchuvchi S-300 raketalari uchoqlar va qanotli raketalarni yo'q qilish, ballistik raketalarni nishonga olish imkoniga ega bo'lib, harbiy va yirik sanoat obyektlari mudofaasi uchun mo'ljallangan.
Washington Rossiyaning Suriyaga yangi qurollar yetkazib berganini qoraladi. Oq uy va AQSh davlat departamenti vakillariga ko'ra, Rossiyaning Suriyadagi vazifasi terrorchi guruhlarga qarshi kurashdan iborat. Biroq bu guruhlarning birontasi havodan hujum qilish imkoniga ega emas. Afg'oniston yetakchilari hamda 70dan ortiq davlat rasmiylari Afg'onistonga milliardlab dollar yordam ko'rsatishni muhokama qilish uchun bugun Brusselda to'plandi. Yevropa ittifoqi o'tkazayotgan tadbirda Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani ishtirok etmoqda. Konferensiya davomida donor mamlakatlar Afg'onistonga keyingi 4 yil davomida yiliga 3 milliard dollar ko'mak berishni va'da qilishi kutilmoqda. Rossiya sudi Turkiya fuqarosini Islomiy davlat terror guruhining faol a'zosi deb topib, 4 yilga ozodlikdan mahrum qildi. 4-oktyabr kuni Rostov-Don shahridagi Shimoliy Kavkaz hududiy sudi Atach Firatni hujjatlarni soxtalashtirishda hamda chegarani noqonuniy kesib o'tishda aybdor deb topdi. Xabarlarga ko'ra, Firat aybiga iqror bo'lgan. Firat Suriyada 3 yil Islomiy davlat jangarlari safida yurgan. 2014-yil soxta hujjatlar yordamida Turkiya orqali Rossiyaga kelgan. Ozodlik to'lqinlarida kunning muhim yangiliklari bilan tanishdik. O'zbekiston, Markaziy Osiyo va jahonda borayotgan dolzarb jarayonlarga oid eng so'nggi yangiliklarni saytimizda o'qing. Buning uchun www.ozodlik.mobi sahifasiga marhamat. Ayni paytda ijtimoiy tarmoqlar, xususan WhatsApp, Telegram, YouTube, Facebook, Instagram, Odnoklassniki, Viber va Imo'dan Ozodlik yangiliklar kanaliga obuna bo'ling va bizning xabarlardan o'z vaqtida voqif bo'lish imkonini qo'lga kiriting. Buning uchun bizni lotin harflarida ijtimoiy tarmoqlardan Ozodlik radiosi deb qidiring. Bugungi muloqotimiz bevosita O'zbekiston va o'zbekistonliklar hayot manzaralariga ko'chadi va bu manzarani belgilayotgan asosiy jarayonlardan biri paxta yig'im-terim mavsumi bo'lgani bois dastlabki lavhalarimiz aynan ana shu jarayonning borishiga oid ayrim yangilik va fikr mulohazalaridan jamlangan. Demak, Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanidagi birinchi bog'cha mudirasi Gulnoza Xoldorova 29-sentyabr kuni kechqurun tuman hokimligidagi paxta terimiga bag'ishlangan selektor majlisiga ketayotganida mashina urib halok bo'ldi. Uchko'prik huquq tartibot idoralari 37 yashar bog'cha mudirasining o'limi yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borib, buni baxtsiz hodisa sifatida ma'lumlagan. Lekin O'zbekistondagi paxta mavsumini monitoring qilib kelayotgan inson huquqlari himoyachilari Gulnoza Xoldorova majburiy paxta terimi qurboni bo'lgan deya bayonot bermoqdalar. Voqea guvohlarining ozodlikka aytishi fojia Uchko'prik tumani markazidagi Navro'z shoh ko'chasida 29-sentyabr kuni kechqurun soat 9:30 ro'y bergan. Ayol yo'lni piyodalar o'tish joyi bo'lmagan qismidan kesib o'tayotganida Nexia mashinasi uni urib yuborgan. Selektorga shoshib ketayotgan bo'lgan. Qorong'uda yo'lni kesib o'tayotganida Nexia mashinasi urib yuborgan. Ayol shu zahoti o'lgan. Haydovchini militsiya bo'limiga olib ketishdi deya bildirdi ismi sir qolishini istagan Uchko'prikliklardan biri. Ozodlikning Farg'ona viloyati huquq tartibot idoralaridagi manbasi 37 yoshli Gulnoza Xoldorovaning o'limi yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borilib, baxtsiz hodisa sifatida rasmiylashtirilganini aytdi. Lekin O'zbekistondagi paxta mavsumini muntazam kuzatib kelayotgan Inson huquqlari himoyachilari alyansi rahbari Elena Urlayeva Uchko'priklik bog'cha mudirasi majburiy paxta terimi qurboni bo'lgan deb hisoblaydi. Сейчас в Узбекистане в областях всё связано с хлопковой компанией. И потому что собрания эти проходят обязательном порядке и не дай бог туда опоздаешь. Bizningcha bu ayol O'zbekistondagi majburiy mehnatga asoslangan paxta kompaniyasining qurbonidir. Uning o'limi paxta bilan bog'liq deb hisoblaymiz. Chunki hozir byudjet tashkilotlari rahbarlari uydan ishga, ishdan paxta terimiga, paxta terimidan tungi 2 gacha davom etadigan selektor yig'inlariga shoshadi. Har bir tashkilot rahbari o'z xodimlarini paxta tergani haqida hokimiyatga hisob beradi. Bog'cha mudiralaridan ham paxta normasi talab etiladi. Selektor majlisiga kechikish mutlaqo mumkin emas deydi Yelena Urlayeva. Selektor majlisi O'zbekiston prezidenti vazifasini bajaruvchi Shavkat Mirziyoyev bosh vazirlikka tayinlangan dastlabki yillarda ixtiro qilgan
o'rta va quyi pog'ona rahbarlar bilan muloqot qilish usulidir. O'zbekistonning boshqa viloyat va tumanlari qatori Uchko'prik hokimligida ham har kuni kech soat 9:30 dan tumandagi barcha byudjet idoralari, kollej, maktab, bog'cha direktorlari selektor majlisiga yig'iladi. Yarim tungacha davom etadigan bunday selektor yig'inlarida paxta terimining borishi, unda byudjet idoralarining ishtiroki muhokama etiladi. Uchko'prik tumani xalq ta'limi bo'limining ismi sir qolishini istagan xodimalardan biri Ozodlik bilan suhbatda selektor yig'inlarida hokim qishloq xo'jalligiga mutlaqo aloqasi bo'lmagan byudjet tashkilotlari rahbarlaridan paxta normasi talab etishini aytdi. O'zbekistonda har yili paxta mavsumi payti paxtaga majburan jalb qilingan ishchilar bilan turli baxtsiz hodisalar ro'y bergani kuzatiladi. Bu yilgi mavsum ham bunday holatlardan mustasno bo'layotgani yo'q. Bu yil Ozodlik radiosi xabariga ko'ra, majburiy paxta terimi siyosati bilan bog'liq kamida 2 odam o'limiga olib kelgan voqea yuz berdi. Xususan, 28-sentyabr kuni tibbiyot xodimlari dalada paxta terayotgani sababli to'lg'oq bilan tez yordamda G'uzor tug'ruqxonasiga olib kelingan 21 yoshli ayolga qariyb 1 sutka hech qanday tibbiy yordam ko'rsatilmagani bois uning chaqalog'i olamdan o'tdi. 11-sentyabr kuni esa Andijon viloyatida majburiy mehnat terimiga majburiy paxta terimiga olib ketilgan universitet talabasi Komiljon Azimov halok bo'ldi. Ozodlik to'lqinlarida siz eshitganingiz kabi O'zbekistondagi 2016-yilgi paxta yig'im terim mavsumini monitoring qilayotgan huquq faollari, xususan Yelena Urlayevaning ta'kidlashicha, bu yilgi paxta kampaniyasi qurbonlari soni yana bittaga ko'paydi. Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanidagi birinchi bog'cha mudirasi Gulnoza Xoldorova tungi selektor yig'ilishiga ketayotganida mashina urishi oqibatida nobud bo'ldi. Sizning atrofingizda paxta yig'im terimi bilan bog'liq qanday fojiali holatlar ro'y bermoqda? Bu haqdagi ma'lumotlarni Ozodlikka jo'natishni unutmang. Buning uchun eng oson yo'l ijtimoiy tarmoqlardagi Ozodlik kanallaridir. Navbatda tanishadiganimiz lavha ham yana paxta mavsumi bilan bog'liq. O'zbekistonda terimchilarga beriladigan haq juda kam bo'lgani bois Qozog'istonga chegaradosh viloyatlarda yashaydigan aholi qo'shni davlat hududiga o'tib o'z ixtiyori bilan paxta termoqda. Qozog'istonda ishlayotgan vatandoshlarning aytishlaricha, u yerda har kilogram terilgan paxtaga O'zbekistondagiga nisbatan qariyb 2 barobar ko'proq haq to'lanmoqda va yollanma ishchilar uchun sharoitlar qulayligi bilan ajralib turadi. Hanifa Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida yashaydi. U har yili kuzda qo'shni Qozog'istonga paxta tergani boradi. Bu yil ham Hanifa Janubiy Qozog'iston viloyatining Maxtaorol tumanidagi fermerlardan birining dalasida paxta teryapti. U va yana 4 ayolning Qozog'istonga kelganiga 3 hafta bo'lgan. Hanifa Ozodlik bilan suhbatda ovozini yozib olishimizni istamadi. Uning aytishicha, mehnatiga to'lanadigan haqning 2 barobar ko'pligi bois u paxta tergani shu yerga kelgan. Bu yerda har kilogram tergan paxtamizga 25 qozoq tangasidan pul beryapti. Bu bizning 450 o'zbek so'miga to'g'ri keladi. O'zbekistonda esa har kilogram paxtaga 250 so'mdan beradi. Lekin shuni ham vaqtida va to'liq ola olmaymiz. Buning ustiga har 10 kilodan 1 kilo skidka qiladi. Bu yerda esa skidka ham qilishmaydi. Har kunlik paxtamizga naqd pul olamiz. Bir kunda 120-150 kilogacha paxta teramiz, dedi Hanifa. Terimchiga ko'ra, fermer ular uchun barcha sharoitni yaratib bergan. Bu yerda ishchi kuch kam. Shuning uchun ham bizni ketib qolmasin deb fermerlar sharoit yaratib bergan. Ertalab choy, non, sariyog, shakar beradi. Tushlikda va kechqurun issiq ovqat. Yotar joyimiz ham yaxshi. Bularning hammasi fermer hisobidan, dedi Hanifa. Jizzax viloyatining Do'stlik tumanida traktorchilik qilayotgan Haydarjon ham ularning mahallasidan qariyb 10 nafar odam Qozog'istonga paxta tergani ketganini aytadi. Qozog'istonda qarindoshlarimiz bor, ulardan biri fermer, paxta yetishtiradi. Odam olib kelinglar dedi. Xotinim va qo'ni-qo'shnilar bir guruh bo'lib ketishdi. Telefonlashib turibman, har kuni 100 kilodan ortiq paxta terishyapti ekan, dedi Haydarjon. Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumani hokimiyatida ishlaydigan Ozodlik manbasi o'zbekistonliklarning Qozog'istonga o'tib paxta terayotganini inkor qilmadi. Bu bor narsa, lekin avvalgi yillarga nisbatan kamaygan. Chunki ilgari Mirzacho'l tumani bilan Jetisoy tumani o'rtasida chegara o'tkazuv posti bor edi. O'sha paytda minglab o'zbekistonliklar Qozog'istonga o'tib paxta terishardi.
7-8 yil burun bu postni yopishdi. Lekin odamlar endi Chinozdagi postdan o'tib 250-300 km ortiqcha yo'l bosib paxta tergani ketishyapti. Lekin ayni paytda qancha odam ketgani aniq emas, dedi hokimlik mulozimi. Janubiy Qozog'iston viloyatining Maxtorol tumanidagi fermerlardan biri Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda uning paxtasini asosan o'zbekistonlik terimchilar terayotganini aytdi. Mening dalamga har yili Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tumanidan 20ga yaqin odam paxta tergani keladi. Qo'shni fermerlarimizda Farg'ona, Namangan viloyatlaridan kelgan terimchilar ham bor. O'zimizning mahalliy aholiga kilosiga 30 tangadan bersang ham yetavermaydi. O'zbekistonliklar esa zo'r 20-25 tangadanga ham terishaveradi, dedi fermer. O'zbekistonda bu yil har kilogram terilgan paxtaga 250-260 so'mdan haq berilyapti. Agar terimchi bir kunda g'ayrat qilib 100 kilogram paxta tersa, 25 ming so'm bo'ladi. Bu qora bozor kursida 4 AQSh dollariga teng. Terimchining ovqati o'zining hisobidan. Ayni paytda Qozog'istonda 100 kilogram terilgan paxtaga 7,5 AQSh dollari miqdorida pul to'lanyapti. Terimchilarning 3 mahal ovqati va yotar joyi ham ish beruvchi hisobidan bo'lyapti. O'zbekistondagi naqd pul taqchilligi, terim haqining o'z vaqtida berilmasligi, terilgan paxtadan skidka qilinishi ham vatandoshlarni ish haqiga ko'proq va naqd pul beradigan Qozog'iston tomon borishga undamoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz o'zbekistonliklar, davlat va ayniqsa byudjet tashkilotlari xodimlari keng ko'lamli bir shaklda majburan paxtaga haydalayotgani haqidagi xabarlar ko'payib borayotgan ayni kunlarda chegara bo'yida yashovchi oddiy aholi o'z xohishi bilan qo'shni Qozog'iston hududiga o'tib paxta termoqda. Sababi esa oddiy iqtisodiy, ya'niki Qozog'iston tomonidagi sharoitlar yaxshiligi barobarida har kilogram paxta uchun to'lanayotgan haq ham O'zbekistondagiga nisbatan 2 baravar ko'proqdir. Ozodlik to'lqinlarida bugungi muloqotimizni davom ettiradigan navbatdagi suhbat O'zbekistonda borayotgan 2016 yilgi paxta yig'im terim mavsumi manzarasiga kengroq nazar tashlashga imkon beradi. Avval aytib o'tganimizdek O'zbekistondagi ayrim huquq faollari, xususan O'zbekiston huquq himoyachilari alyansi a'zolari Yelena Urlayeva va jurnalist Malohat Eshonqulovalar bu yil ham yana bir bor O'zbekiston viloyatlari bo'ylab o'z mustaqil monitoringlarni olib bormoqdalar va mamlakatdagi bolalar mehnati, majburiy mehnat bilan bog'liq vaziyatni bevosita o'rganishga harakat qilmoqdalar. Shu munosabat bilan biz 5 oktyabr kuni jurnalist va huquq faoli Malohat Eshonqulova bilan bog'lanib, ana shu monitoring natijalarida kelingan fikr xulosalari bilan o'rtoqlashishni so'radik. 2016 yilgi paxta yig'im terim mavsumida majburiy mehnatga yo'l qo'yilganmi, qo'yilmaganmi, mana shu masalaga oydinlik kiritish maqsadida Toshkent viloyatining Angren, Buka tumanlarida, Toshkent viloyatining Chinoz, Yangiyo'l tumanlarida, Sirdaryo viloyatining Sirxonobod tumanida, shuningdek Samarqand viloyatining Oqdaryo tumanlarida monitoring o'tkazdik. Endi bir narsani men hozir ta'kidlab o'tishni istardim. Majburiy mehnat bilan bog'liq holat, deylik, Toshkent viloyatining Buka, Chinoz, Yangiyo'l tumanlari bilan, demak, Sirdaryo viloyatining Sayxunobod yoki Samarqand viloyatining Oqdaryo, Pastdarg'on yoki Buxoro viloyatining Olot kabi tumanlardagi holat bilan bir-biridan mutlaqo farq qilmaydi. Qanaqa vaziyat, masalan, majburiy mehnat holatlarini qanchasini qayd etdingizlar? Kim bilan gaplashyapsizlar? Buni qaysi shaklda tasdiqlatish imkoni bo'lyapti? Biz Sog'liqni saqlash vazirligi tizimiga qarashli jamiyki shifoxonalar, o'tug'rixona bo'ladimi? Shoshilinch tibbiy yordam bo'ladimi? Qishloq vrachlik punkti bo'ladimi? Hatto o'sha maktablarga kiritilgan hamshiralargacha ommaviy tarzda paxta yig'im terimiga safarbar etilganligiga guvoh bo'ldik. Bundan tashqari o'qituvchilar, Oqdaryo tumanini o'qituvchilari, demak, uzoqroq masofa bo'lsa, yotib kelish uchun jalb etilgan, dalalar yaqin hududlar esa tilxat olingan o'qituvchilardan, "Mening talab soat 6:00 da paxta dalasida bo'laman" degan mazmunda tilxat olingan va shu nuqtai nazardan ular ertalab soat
o'sha 5 bo'lib bo'lmay turib ketishadi. Va mana shu paxta kolonna avtobus ularni 6 da paxta dalasiga olib borish kerak. Mana shu monitoring davomida o'qituvchilar bilan suhbatlashganimda biz bir narsaga xursandmiz. Biz o'sha yotoqqa olib ketilgan ayrim hamkasblarimiz qatorida borib o'sha joyda yotmaganimizga xursandmiz. Nimaga? Chunki u yerda ishonasizmi? O'sha maktablarning yoki bo'lmasam o'sha kollejlarning sport zallarida 80-100 ta xodim bitta xonaga yotqizilgan. Tasavvur qiling, u yerda gaz yo'q, u yerda isitish tizimi yo'q, sovuq. Shu odamlarning o'zini harorati bilan nima deydi, temperatura ishlab turilibdi. Va yana ular aytadi, hojatxona bitta. Hojatxonaga poylashni o'ziga o'zi 1 soat 40 minut vaqtingiz ketib qoladi. Va tabiiyatga kechikasiz. Alohida qarang, siz aytayapsizki, biz deyapsiz, mana shu rayonlarda sog'liqni saqlash tizimi, ma'rif tizimi, ta'lim tizimi xodimlarini o'z ishi, professional ishi bilan shug'ullanish o'rniga paxtaga majburlanayotganini guvohi bo'ldik deyapti. Qanday kechyapti bu? Siz dalaga kirib, sizlar kimsizlar, hujjatlaringizni ko'rsatdinglar, qayerdan kelgansizlar? Buni masalan isbot qilish masalasi. Ertaga siz masalan shu monitoring natijalarini yozar ekansiz, albatta O'zbekiston hukumati buni inkor qilishga urinadi. Va sizda mana shu aytayotgan gaplaringiz, shu tumanlarda yoppasiga shifokor ta'lim tizimi xodimlarini yoppasiga o'z ishi qolib paxta terayotganini isbotlovchi qanaqa hujjatlaringiz bor? Masalan shuni hukumatni oldiga qo'ysangiz, ertaga Jahon bankiga ko'rsatsangiz, inkor qilib bo'lmaydigan darajadagi. Albatta bizda nafaqat ovoz yozish apparati, balki video syomka qilib ovoz yozish moslamalari mavjud. Kim bilan suhbatlashayotgan bo'lsak, albatta hammasi tasvirga tushirib, ovozlar yozib olinadi. Biz uni to'g'ridan to'g'ri efirga uzata olmaymiz, uzatmaymiz. Nima uchun? Chunki sizga o'sha haqiqatni aytganlar ertaga boshim ostida qolmasligi uchun biz faqat sonlargina, raqamlargina, maktab nomlari, tibbiyot xodimlari yoki o'qituvchilarning soni va qayerda ekanligi, necha kilo terayotganligi bilan cheklanamiz. Xolos. Agar talab qilinsa, mazkur o'zimizdagi jamiki faktlarni, demak, Jahon bankiga, demak, mod vakillariga kerak bo'lsa, O'zbekiston Respublikasining rahbariyati oldiga taqdim qilishimiz mumkin. Mahalliy hokimiyatlar sizlarni mana shu monitoring o'tkazishlaringizga to'sqinlik qilmayaptimi? Bilasizmi nima? Bu yil har yilgidan juda boshqacha. Har yili xuddi mahbusni ushlaganday qo'llarimizni qayirib, boshimizni yerga egib, mashinalarga tiqib, ichki ishlar boshqarmalariga, terrorizm bo'limlariga olib borib, tungi 12-gacha ushlab o'tirishardi. O'sha rasmga tushirishmasin, xalq bilan gaplashmasin deb. Lekin bu yili, demak, mamlakat rahbari o'zgargandan keyin avvalan keskin o'zgardi. Bu yil kuzatuv bor. Lekin bizga to'g'ridan to'g'ri yondashuv yo'q. Tushunyapsizmi? Tushundim. Endi mana hozir oxirgi gapingiz, mana o'zgardi deyapsiz. Axborot to'plashadi. Ha, rahbar o'zgardi deyapsiz, vaziyat ham o'zgardi deyapsiz. O'tgan yilgidan mana shu ko'rgan kechirganlaringizdan bir xulosa qiladigan bo'lsak, o'tgan yilgidan majburiy mehnat bilan bog'liq vaziyat qaysidir tomonga o'zgardi deyishga yetarli asosingiz bormi? Yaxshi sal yumshadi, yo kuchaydi, yo o'sha qanday tasvirlaysiz hozir mana shu Xos Karimov davridagi birinchi paxta mavsumini? 2014-15 yillardagi paxta monitoringi bilan 2016 yildagi paxta monitoringini natijalarini solishtiradigan bo'lsam, Islom Karimov davridagi majburiy mehnatga nisbatan 2016 yildagi paxta mavsumidagi majburiy mehnat salbiy tomonga keskin o'zgardi. Ahvol nihoyatda yomon. Nima uchun hozir monitoring o'tkazuvchilarga ham teginmayapti? Bilasizmi? Qishloq xo'jaligining tepasida mana shu majburiy mehnatni boshqaruvning tepasida bevosita qishloq xo'jaligiga javobgar shaxs bosh vazir Mirziyoyev janoblarining o'zi turardi shu paytgacha. Ammo nima uchun o'shanda bizni tutib ketib, faktlarimizni chiqarmaslikka urinishardi? Ular bir narsadan, Karimovning qulog'iga yetib borishdan qo'rqishardi xolos. Shu ma'noda bizni yo'limizni to'sishardi. Endi esa pichoqning sopi o'zidan chiqqan. Qishloq xo'jaligiga mas'ul shaxsning o'zi ham bosh vazir Mirziyoyev, mamlakatning vaqtincha egasi, vaqtincha prezidentining o'zi ham Mirziyoyev. O'ziga o'zi xo'jayin bo'lgani uchun ham o'zining buyruqlariga o'zi javob berishi lozim ekanligini bilgani uchun ham u shaxsni nazorat qiladigan boshqa bir yuqoriroq lavozimli amaldor bo'lmagani uchun ham bugun monitoring o'tkazuvchi bizga o'xshagan fuqarolar garchi kuzatuv ostida bo'lsa ham to'g'ridan to'g'ri ushlab ketib qo'l qayirib olib ketishlari yo'q. Men shunday deb o'ylayman. Endi Maloqat opa, mana siz aytdingiz,
Qarang, siz Mirziyoyev o'zi shu qishloq xo'jaligiga shu 13 yil davomida rahbarlik qilib keldi dedingiz. U odam Karimovdan farq qilib biladi mana shu vaziyatni, amaldagi vaziyatni, qaysi yo'llar bilan paxta bilan bajarilishi, nimani evaziga bajarilishi bilan hammasini biladi. Va balki undan voz kechish vaqti kelganini ham balki bilar. Balki o'zgarar vaziyat bu yildan keyingi yilga. Bir umid beradigan bir nima ko'ryapsizmi? Qanaqadir bir nishonalar? Qishloq xo'jaligini isloq qilmasagan vaziyat o'zgarmaydi. Umuman majburiy mehnatga bog'liq masalalarda demoqchiman. Endi yana bitta narsani so'radim. Men qo'shib yozishlar bo'lyapti, qiziqdimda. Samarqand viloyatida bo'lgan paytimda ular aytishdiki, yo'q, bu yil oldingi yilga nisbatan farqi shundaki, bu yil qo'shib yozish bo'lmayapti. Qo'shib yozishga yo'l qo'yilmayapti dedi. Bitta ijobiy tomoni shu. Endi to'g'ri gapni ham aytish kerak. Qo'shib yozishga yo'l qo'yilmayapti dedi. Men suhbatda bo'lgan mas'ul shaxslardan biri. Demak, bu huquq faoli va jurnalist Malohat Eshonqulova fikrlari edi. Aytib o'tganimizdek, Malohat Eshonqulova, qolaversa, o'zbekistonlik taniqli huquq himoyachisi Yelena Urlayevalar bu yil yana bir bor O'zbekiston viloyatlari bo'ylab safar qilib, majburiy mehnat bilan bog'liq manzarani monitoring qilishga, o'rganishga harakat qilmoqdalar va mana shu monitoring davomida olingan suratlar, videolar, suhbatlar asosida O'zbekistonda 2016-yilgi paxta yig'im-terim kampaniyasining qanday kechayotgani, bu jarayondagi majburiy mehnat vaziyati qanday ekanligi haqida navbatdagi, demak, o'z xulosalarini tayyorlashga urinmoqdalar. Xabaringiz bor, bunday monitoringni o'tgan yili Birlashgan Millatlar Tashkiloti qoshidagi xalqaro mehnat tashkiloti vakillari ham olib borishdi va ularning bergan so'nggi xulosasiga ko'ra, O'zbekistonda majburiy mehnatga davlat, hukumat idoralarining aloqasi yo'q va so'nggi xulosa O'zbekistonda majburiy mehnat yo'q degan mazmunda yangradi va bu xulosadan so'ng Jahon banki O'zbekiston hukumatining qishloq xo'jaligi, xususan paxtachilikni isloq qilish uchun zarur deb bilgan mablag'ni imtiyozli kredit ajratish asosida, demak, qoplash to'g'risida qaror chiqardi va O'zbekiston hukumati Jahon bankidan yarim milliard dollarlik imtiyozli kredit olishga muvaffaq bo'ldi. Siz mana hozir eshitganingiz huquq faoli va jurnalist kuzatishlarini qanday baholaysiz yoki O'zbekiston hukumati aytib kelayotgan fikr, mulohazalar, bayonotlarga qanday munosabatdasiz? O'zbekistonda bu yilgi paxta yig'im-terim mavsumi qanday bormoqda va undagi majburiy mehnat vaziyatini qanday baholaysiz? Marhamat, o'z ovozingizni ozodlik orqali jamoatchilikka eshittirish imkoniga egasiz. Buning uchun fikr mulohazalaringizni maktub shaklida yoxud ijtimoiy tarmoqlardagi demak, sahifalarimizga kirib sharh yozish vositasida bizga bildirish imkoniga egasiz. Buning uchun eng qisqa yo'l bizning Telegramdagi sahifamiz. Telegram raqamlarini birozdan so'ng eslatib o'taman. Ayni paytda aynan ana shu Telegramga sizdan kelayotgan xabarlar asosida, surat va videolar asosida Paxtagram deb nomlangan xabarlar lentasi davom etayotganini eslatib o'tmoqchiman. Mana shunday Paxtagramimizga kelgan, sizdan kelgan xabarlarning so'ngisi Shavkat Mirziyoyev uchun terilgan paxta chanoqlarga qayta ilinmoqda deb sarlavhalar Ozodlikning telegramiga maktub yo'llagan o'zbekistonliklardan biri, demak, bevosita O'zbekiston bosh vaziri va muvaqqat prezidenti Shavkat Mirziyoyev ana shu voqeaga guvoh bo'lganidan so'ng murojaat qilishga qaror qilgan. Demak, Paxtagramdagi eng so'nggi maktub mana bu shaklda: "Men bugun Andijon-Namangan yo'nalishidagi asosiy magistraldan safar qildim. Farg'onaliklar sizning tashrifingiz arafasida bir haftadan beri tayyorgarlik ko'rmoqda. Minglab odam terilgan paxtani qaytib chanoqlarga ilmoqda. G'o'za bargini esa uzmoqda. Axir o'rniga terilmagan paxtani tersa yaxshi emasmi? Shavkat aka, bu ko'zi bo'yamachilik ekanini biladi-ku axir. Minglab hasharchilarni bekorga ishlatib nima keragi bor? Havo ham aynimoqda. 90 millionlik shipon ham qurildi. Bunaqasidan yana boshqa qurishmoqda. Shuncha odamning bekor ketgan mehnati va puli juda achinarli. Yoki tez kelib ketsalar, tonnalab paxta yomg'irga qolmay xirmonga tusharmidi?" deb yozibdi Ozodlikning Telegram'iga o'zbekistonliklardan biri.
Demak, ana shu kabi xabarlarni bugungi dasturlarimizda to'liq o'z aksini topa olmayotgan yangiliklar lentasi, surat va videolarni ozodlikning 3w.mobi ozodlik.mobi sahifasida o'qish va ko'rish imkoniga egasiz. Ayni paytda o'z atrofingizda borayotgan paxta yig'im terim kompaniyasiga oid surat va yangiliklarni siz ham ozodlikning Telegram orqali Paxtagramga yo'llashni unutmang. Eksklyuziv xabarlar, radio eshitirishlar, foto va video lavhalarini kundalik ravishda mobilingizda kuzatib borishni istaysizmi? Ozodlikka Telegramda obuna bo'ling. Buning yo'li juda oson. Birinchi bo'lib Telegram ilovasini oching, keyin qidirish katagiga Ozodlik kanali deb yozing. Undan keyin Ozodlik kanaliga kirib, eng pastdagi plus join tugmachasini bosing. Vassalom. Savollaringizni Telegram, WhatsApp raqamlar orqali yo'llang, albatta yordam beramiz. Ozodlikning Telegram kanaliga obuna bo'lmoqchilarga bu raqamlarni yana bir bor eslatib o'taman, demak, yozib oling. Plus 42 07 24 97 15 39 ana shu raqamga demak maktub yo'llash yoki xabar tashlash orqali Ozodlikning Telegramdagi kanaliga obuna bo'lish imkoniga egasiz. Bugungi muloqotimizni davom ettirishdan avval kunning ayrim muhim yangiliklari mundarijasini yodingizga solib o'tmoqchiman. Amerika Qo'shma Shtatlarining Maryland shahrida 18 yashar o'zbekistonlik talaba otib o'ldirildi. Politsiya o'zbekistonlikka hujum qilgan 3 shaxsdan birini qo'lga oldi, yana ikkitasini qidirishni davom ettirmoqda. Qirg'iziston hukumati javob tariqasida O'zbekiston delegatsiyasini mehmonga taklif etdi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti kuzatuvchilari saylovoldi zamonidagi O'zbekiston vaziyatini o'rganadi. AQSh vitse-prezidentligiga nomzodlar debatida Mike Pence AQSh Suriyada harbiy kuch ishlatilishi kerak deya bayonot berdi. Ozodlik to'lqinlaridagi bugungi muloqotimizni endi O'zbekiston va o'zbekistonliklarning paxtadan boshqa hayotiga oid yangilik davom ettiradi. Xabaringiz bo'lsa kerak, 6-oktyabr kuni futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati 2018 saralash bosqichi doirasida Eron jamoasiga qarshi o'yinga tushadi. Terma jamoa muxlislaridan ozodlikka kelayotgan xabarlarga ko'ra, mazkur o'yinga 2 kun qolishi arafasida Bunyodkor stadionida o'tkazilajak o'yinga chiptalar allaqachon sotib bo'lingan aytiladi. Bu hol stadion atrofida biznes qilayotgan o'nlab olib sotarga chiptalar narxini bir necha barobarga ko'tarish imkonini berdi deya shikoyat qilmoqda ozodlikka murojaat qilgan futbol ishqibozlari. Eron O'zbekiston o'yiniga chiptalar necha pul turishini muxbirimiz Umidbek o'rganishga harakat qildi. Futbol bo'yicha 2018-yilgi jahon chempionati 3-chi saralash bosqichi doirasida A guruhidan o'rin olgan Eron keyingi uchrashuvini 6-oktyabr kuni Toshkentda O'zbekiston milliy terma jamoasiga qarshi o'tkazadi. Ayni paytda ijtimoiy tarmoqlarda terma jamoalar o'yiniga qiziquvchilarning chiptalar sotilishi to'xtatilganidan noroziliklar ko'payib bormoqda. Facebookdagi sahifalardan birida Eron bilan uchrashuvga chiptalar mana shunday sotilyapti yozuvi ostida Bunyodkor stadioni atrofida yig'ilib turgan odamlar foto surati paydo bo'ldi. Bu suratga kelgan izohlardan birida bunday narxga chipta sotib olishning keragi yo'q. Kimdir yangi Captiva yoki Malibu sotib olishi uchun 100 ming so'm berishdan nahojat. O'z narxi 25 ming so'm deya fikr bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, 6-oktyabr kuni bo'ladigan o'yinga biletlarni sotish dushanba, 3-oktyabrda boshlangan va ertasiga yakuniga yetgan. Bunyodkor stadioni kassiri Ozodlikka 5-oktyabr kuni bunday dedi. На 6-е число вы интересуетесь? Узбекистан Иран. К сожалению, всё продали вчера ещё. 34.000. 6-oktyabrga O'zbekiston Iron o'yiniga chiptalarga qiziqayapsizmi? Afsuski, hammasini kechayoq sotib bo'lganmiz. Hammasi bo'lib 34 ming joyga sotilgan. Chiptalar dushanba kundan 2 kun davomida Chilonzordagi va stadionning o'zidagi ikkita kassada sotildi.
Sotuvda birorta ham qolmagan, dedi afsuslanib kassir Alina. 2 kun davomida 2ta kassada 34 ming chipta sotib tugatilganini, kassir bir kishiga 4tadan bilet sotilgani bilan izohladi. Uning aytishicha, stadion ma'muriyatining tashqarida chayqovchilar sotayotgan chiptalarga aloqasi yo'q. Ozodlikning mobil muxbirlaridan biri Bunyodkor stadioni atrofida O'zbekiston-Iron o'yiniga chiptalarni sotayotgan chayqovchilar to'da-to'da bo'lib turganini xabar qildi. WhatsApp ijtimoiy tarmog'i orqali ozodlikka yuborilgan audio fayllarda uning olisotarlar bilan qilgan savdosi aks etgan. Ne kasta işlemiyaptı? Tügeldi. Tüge böldü mü? Haa, ikin. İlk böyle. Sanki hiç kaçı böyle. Neşte öyle? Yoz yani. Burada ona koyun. Yoz yani son çoğu şey. 50 bin bu ortada. 45 bin bu sekiz. 45 o gönme geçer. Ortalığın Türk iş kemiği ben bu gönge satı var ya. 200 bin hem daha bir yer. 70 mi oldu? Center yağı. Center yağına 70 mi? Tiple ne iş bu? Haa. Dedi potensial mijozga bunyodkor atrofida biznes qilayotgan olibsotarlardan biri. Xabarni yo'llagan toshkentlik futbol ishqibozi stadion oldidagi piyodalar yo'lagida o'nlab o'rtoqlari o'yinga kelolmaydigan sotuvchilar turganini ma'lum qildi. Mobil muxbirlarimizning guvohlik berishicha bo'sh turgan bunyodkor kassasi darchasiga biletlar tugagan yozuv osilgan. U futbol ishqibozlarga chiptani qo'ldan sotib olishdan boshqa iloj qolmaganini aytdi. Ozodlikning O'zbekiston futbol federatsiyasiga mazkur masalada qilgan murojaati javobsiz qoldi. O'zbekiston milliy terma jamoasining futbol bo'yicha 2016-yilgi jahon chempionati Eronga qarshi o'yini 6-oktyabr kuni soat 18 da boshlanadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Samvel Babayan jurnalistlar savollariga javob berib, o'zbekistonliklar guruh favoritiga qarshi to'p surishini ma'lum qildi. Ayni paytda 9-oktyabr kuni Krasnodarda bo'lib o'tadigan Rossiya-Kosta-Rika o'rtoqlik uchrashuvida o'zbekistonlik hakam Ravshan Ermatov hakamlik qilishi ma'lum bo'ldi. Unga yordamchilar sifatida sudyalar Abduhamidullo Rasulov va Jahongir Saidovlar maydonga tushadi. Umidbek, Ozodlik radiosi. Ozodlik to'lqinlarida siz endi diqqatingizni mintaqa yangiliklaridan biriga burmoqchiman. Bosh qarorgohi Nyu-Yorkda joylashgan jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi Bishkek rasmiylarini zudlik bilan O'sh voqealarida tartibsizliklarni uyushtirganlik va militsiya xodimini o'ldirganlikda ayblanib umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan Azimjon Asqarovni qamoqdan bo'shatishga chaqirdi. Bu bayonot Bishkekka Chuy viloyat sudi Azimjon Asqarov ishini 4-oktyabrdan boshlab qayta ko'rib chiqishga kirdi. Ishgani arafasida jo'natildi. Mavzu tafsilotlari bilan Bishkekdan muxbirimiz Elmurod. Jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi e'lon qilgan bayonotda Qirg'iz hukumatı BMTning inson huquqlari qo'mitasi qarorini to'liq bajarib, Azimjon Asqarovni zudlikda ozod qilishi shart deb aytiladi. Bayonotda ta'kidlanishicha, jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi Azimjon Asqarov o'z faoliyati davomida militsiya va prokuratura xodimlarining noqonuniy harakatlarini fosh etgani va 2010-yilgi millatlar aro nizoning boshlang'ich stadiyalarini hujjatlashtirib borgani uchun huquq folidan o'ch olinganini aniqlagan. Biz Qirg'izistonni qanchalik achiq bo'lmasin, nihoyat uzoq vaqtdan beri davom etib kelayotgan adolatsizlikni tan olishga va Azimjon Asqarovni zudlikda ozod etishga chaqiramiz. Asqarov Qirg'iziston janubida inson huquqlari buzilishi holatlarini hujjatlashtirib kelgani uchun undan o'ch olinib, o'zi sodir etmagan jinoyatda ayblanib 6 yildan ko'proq vaqtdan beri qamoqda saqlanmoqda. Uning qamoqda qolayotgan har bir kuni Asqarov ozod etilishi shartligini bildirgan Birlashgan Millatlar tashkiloti oldida Bishkek inson huquqlari borasidagi majburiyatlarni bajarmayotganini anglatadi. Dedi jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasining Yevropa va Markaziy Osiyo bo'yicha dasturlari muvofiqlashtiruvchisi Nina Ognyanova. Qo'mitaning mazkur bayonoti 4-oktyabrda Chuy viloyat sudida Azimjon Asqarov ishi qayta ko'rib chiqilishi arafasida e'lon qilindi. 4-oktyabrda o'tgan mahkamada Azimjon Asqarov qo'lida Qur'on bilan aybsiz ekani haqida qasam ichdi va o'zini yolg'on detektorida tekshirishlarini talab qildi. Если доказывать, моя виновность в этом случае, я прошу высшее наказание публично. Это Куран. Назвать это Куран. Клянусь Аллахом. Клянусь Кураном. Клянусь детьми. Я не виноват. Не был там, где проказывали себя. Agar mening aybdorligim isbotlansa, men o'zimga omma oldida oliy jazo berilishini so'rayman. Bu Qur'on Alloh nomi bilan, bolalarim nomi bilan qasam ichamanki, men aybdor emasman.
Men voqea joyida bo'lmaganman. Bu militsiya va Bozorqo'rg'on tuman prokuraturasi tomonidan o'ylab topilgan insinyerovka, dedi Azimjon Asqarov. Biroq sud Asqarovning bu iltimosini inobatga olmadi, shuningdek sud advokatlarining BMT Inson huquqlari qo'mitasi qaroridan kelib chiqib, Asqarovni ozod etish va ishni qayta tergovga jo'natish talabini ham rad etdi. Asqarov va advokatlarning bunday bayonotlari jabrlanuvchi tomonning keskin qarshiligiga uchradi. Sudda guvohlik berayotgan militsionerlarning ko'pchiligi Asqarovni aybdor deb bilishlarini va u tartibsizliklarga rahbarlik qilganini ko'rganlarini, ayrimlar esa Azmiyon Asqarovni uzoq ko'rgan yo'q. O'sha 13 yilda men hozirda ko'rgan emasman. Men o'sha Mamat Qodir o'sha liderini ko'rgan. Voqea joyida Asqarov bo'lmaganini aytmoqdalar. BMTning inson huquqlari bo'yicha qo'mitasi ekspertlari joriy yil 20-aprelida Azimjon Asqarov ishini ko'rib chiqib, Qirg'iziston hukumatini huquq faolini qamoqdan ozod etishga chaqirgan. Qo'mita qarorida Asqarovning soxta ayblovlar bilan qamalganiga ishonilishi qayd etilgan. BMT ekspertlariga ko'ra, Azimjon Asqarovga 2010 va 2011 yilda o'tgan sudlarda o'zini himoya qilish uchun imkoniyatlar berilmagan. Sudlarda faqat ayblov tomonining guvohlari, asosan militsiya xodimlari guvohlik bergan. Asqarovning himoya tomoni guvohlariga esa bunday imkoniyat berilmagan. Asqarov advokatlarining xavfsizligi ta'minlanmagan. Mazkur qaror ortidan iyul oyida Qirg'iziston Oliy sudi Azimjon Asqarov ishini qayta ko'rib chiqqan edi. Oliy sud o'z qarorida Asqarovga nisbatan Jalolobod viloyat sudi va Oliy sud chiqargan umrbod qamoq jazosi to'g'risidagi hukmni bekor qildi. Biroq birinchi sud instansiyasi bo'lgan Bozorqo'rg'on tuman sudining umrbod qamoq to'g'risidagi hukmi o'z kuchida qoldi. Oliy sud Azimjon Asqarov ishini qayta ko'rib chiqish uchun Chuy viloyat sudiga jo'natdi. Azimjon Asqarov ishi qayta ko'rib chiqilguniga qadar qamoqda saqlanadi. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. 4-oktyabr kuni Chuy viloyat sudi asli millati o'zbek bo'lgan qirg'izistonlik huquq faoli Azimjon Asqarov ustidan chiqarilgan umrbod qamoq jazosi haqidagi hukmni ishni qayta ko'rib chiqishni boshladi. Ana shu voqea munosabati bilan xalqaro tashkilotlar Bishkek hukumatidan Asqarovni ozodlikka chiqarishni yana bir bor qayta so'ramoqdalar. Ozodlik kelgusida ham Azimjon Asqarov ustidan borayotgan mahkama jarayonini yaqindan kuzatishda davom etadi. Bugungi muloqotimizga yakun yasaydigan so'nggi lavhamiz begim kunlari e'tiboringizga taqdim etiladigan Ozod Nazar ruknidagi suhbatdir. Ozod Nazarning bugungi mehmoni Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan jurnalist va siyosiy faol Jahongir Muhammad bo'ldi. Demak, Jahongir Muhammad bilan 5-4 oktyabr kunlarining asosiy voqealari to'g'risida suhbatlashdik. Oktyabr kuni xabaringiz bor. O'zbekiston marhum prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova yana bir bor ijtimoiy tarmoqlarda borayotgan bahs markaziga tushdi va go'yoki Gulnora Karimova nomidan yozilgan maktub jamoatchilikka e'lon qilindi. Bu maktub ayrim muxolifat nashrlarida, xususan O'zbekiston xalq harakati saytida e'lon qilindi. Shu xatni ko'rdingizmi? Men bilasizmi, bu Facebookda ham aylandi, keyin bir katade.org degan bir veb saytda qo'yilgan ekan link. O'sha yerda ko'rdim-da, ko'rishim bilan bir shubha paydo bo'ldi, chunki shubha nimaga? Shuni Gulnoraniki ekanligigami? Nimaga nisbatan shubha? Chunki men o'ylam, Twitterda bunaqa uzun narsalarni qo'yishni iloji yo'q, u yerda bir qisqa narsa qo'yish kerak-da. Shuning uchun darhol Twitterda borib ochib ko'rdim, lekin u yerda Gulnora Karimovaning o'zini nimasida sahifasida bu narsa yo'q, ammo bir Gulnora deb haligi ledan keyin miyaxizni qo'yib bir nima ochishganda o'sha yerda shu narsani dastlabki qismi bor. Ammo lekin menda yana shubha uyg'otgan narsa shu bo'ldiki, Gulnorani o'sha maqsadi nima? Masalan, bu xatni o'qib chiqqanda uslubi o'xshaydi. Uslubini juda yovuzi yozgan yoki o'xshatishgan. Jahongir aka, uslub deyapsiz, men ham o'qidim o'sha xatni. Menimcha originali asl matni rus tilida yozilgan, juda poetik, juda bir qo'li qalami kelishgan odamning xatiga o'xshamayaptimi? Gulnoraning oldingi xatlari ham shumasmidi? Shu uslubda edimi?
oldingi xatlari ham xuddi shu uslubda yodingizda bo'lsa, masalan, Qo'qonga borib kelganda bir narsa yozgan edi, xuddi mana shunday bir romantik nimada qilib. Lekin hozirgisiga men hali ham shubhadaman, chunki birinchidan agar u shunaqangi qiyin holatda uy qamog'ida bo'lsa, unga internetga bog'lanish imkoni berilmaydi O'zbekistonda. Agar unga internetga bog'lanish imkoni berilgan bo'lsa, bunda qandaydir maqsadlar yotadi. Masalan, sen onangdan kechirim so'ra va biz masalan bu seni muammolaringni hal qilamiz degan. Va u aytgan bo'lishi mumkin, mayli, menga internetga yo'l beringlar, men kechirim so'rayman degan bo'lishi mumkin. Agar shuni biz taxmin qilib oladigan bo'lsak ham, bu xat ya'ni Mirziyoyevga qarshi bo'lganligi uchun ham bu taxminlarimiz unchalik ijobiy ko'rinmayapti. Nimaga degan savol davom ettiraman, lekin ungacha Gulnora Karimovaning o'zini bugungi taqdiri to'g'risida jamoatchilik nima biladi? Har xil mishmishlar mana shu Karimov o'lganidan keyin yanada ko'payib ketdi. Kimdir uni uy qamog'ida saqlanyapti deydi, kimdir uni Rigaga olib chiqib ketilgan deydi, kimdir Isroilda davolanishda deydi, yana bir kimdir hatto o'sha ruhiy kasallar shifoxonasida degan gapgacha borib yetishdi. O'zi uni bugungi statusi, o'sha legal status haqida, qayerda, qaysi sharoitda saqlanayotgani haqida nima biladi jamoatchilik? Nima ma'lum jamoatchilikka? Jamoatchilikka faqat mishmishlar ma'lum. Shunday mishmishlardan birini masalan Karimov o'lishidan oldin men ham eshitgan edim. Unda aytishgan ediki, go'yoki Karimov Gulnorani qabul qilgan va mana shu mustaqillik bayramida Gulnora qatnashadi. Shunaqangi gaplar bo'lgan, lekin xotini norozi bo'lgandan keyin oilada katta janjal chiqqan degan gaplarni ham eshitgan edim. Ya'ni Karimov kechirmoqchi bo'lgan qizini degan gaplarni eshitgan edim, lekin ko'rdikki, o'sha Karimovni dafn etish marosimlarida Gulnora qatnashmadi. Bu juda jiddiy signal edi o'sha oilada, oila atrofida nihoyatda bir haligi katta muammo borligini ko'rsatdi. Men o'ylaymanki, Gulnora haqiqatdan ham o'sha uy qamog'ida bo'lishi mumkin. Mana shu xatda aytilgandek, bitta uyda o'tirgan bo'lishi mumkin va bu xatni agar Gulnora uyushtirmagan bo'lsa, o'sha Mirziyoyevga qarshi boshqa tomonlar, ya'ni Mirziyoyevni bugungi holatda yomonotlik qilishni istaganlar uyushtirgan bo'lishi mumkin bu xatni. Ana shunga kelmoqchi edim endi, aynan. Nimaga bunaqa maktubi paydo bo'lishi, kimga, nima uchun kerak? Endi bilasizmi, mana shu o'tgan 25 yil davomida bu narsa an'anaga aylandi. Masalan, O'zbekistonda kimdir yomonotlik qilishmoqchi bo'lishsa, albatta o'sha internetda bir narsalar chiqarib yuborishadi-da, mana shu orqali ko'p narsani hal qilishadi. Bu juda ko'p misollari bor buni. Men o'ylaymanki, hozir Mirziyoyev masalasida ham mana ikki xil qarash ilgari surilyapti. Bir tomon undan juda ham umidvor, ikkinchi tomon uni juda ham Karimovdan ham hatto yomon bo'ladi degan bir qarashlar mavjud. Mana shundan qandaydir o'sha ikkinchi tomon foydalanayotgan bo'lishi mumkin. Sababi bugun Gulnora haqida gapirilsa, ko'p odam ishonishi hech gap emas. Sababi Gulnora mana otasini o'sha ko'mish marosimlarida qatnashmadi. Demakki, bu odamlarda katta savol uyg'otmoqda va albatta bunga qiziqish katta bo'ladi. Shuning uchun ham uni nomidan mana shunday bir narsa chiqarish, tabiiyki, Mirziyoyevni mana bo'lajak haligi saylov oldidan uni imijiga katta ta'sir qilishi mumkin. Mana shuni ko'zlaganlar ham bor. Chunki men bugun o'ylamaymanki, O'zbekistonda 100% mana shu amaldorlar hammasi Mirziyoyev kelish kerak, shu prezident bo'lish kerak deb o'ylayotgani yo'q. Ko'plarini yuragining tagida boshqa gaplar bor. Ya'ni Mirziyoyev kelsa biz yo'q bo'lib ketishimiz mumkin deb o'ylayotganlari bor, yoki o'sha MXH bilan yoki prokuratura bilan Mirziyoyevni urushtirib qo'yishni istayotganlar bor. Chunki ilgari esingizda bo'lsa, respublika prokurorini ustidan yoki MXHni turli odamlarni ustidan ham mana shunaqangi narsalar chiqqan va o'rtada ba'zi bir janjallarga olib kelgan. Shuning uchun ham bu
navbatdagi mana shunday o'yin ham bo'lishi mumkin. Endi Jahon kerak. Gulnora o'sha ot ustida yurgan paytida deymizmi, Gulnora o'sha O'zbekistondagi asosiy biznes sohalarini nazorat qilib, aytgan degani degan bo'lib yurgan paytda, o'sha diva bo'lib yurgan paytda uni muxlislarini, tarafdorlarini bir katta bir lashkari armiyasi bor edi. O'sha xalq artistlaridan tortib muftiylarga qadar o'sha Gulnorani yonida yurib, Gulnorani go'yoki xalqparvar bir malika qilib ko'rsatayotgan butun boshli bir armiya bor edi mundoq. Obrazli qilib aytadigan bo'lsak, mayli, bularni ko'pchiligi bugun nima uchun jim turganini, nima uchun gapirmayotganini yoki teskari gapni gapirishga o'tishini taxmin qilish mumkin. Lekin ayni mana shunday bir vaziyatda jamoatchilikni, O'zbekistonni birinchi rahbarini qizini va O'zbekistondagi katta bir biznes imperiyasiga egalik qilgan bir ayolni taqdiri nima bo'ldi deb bugungi hukumatdan so'rashga haqqi bormi? Bo'lsa, buni kim qo'yish kerak bugun bu savolni o'rtaga? Chunki Gulnora Karimovani ham aybsizlik prezumpsiyasi bor. Gulnora Karimovani ustidan hali biror joyda sud hukm chiqarganini, uni jinoyatchi deb ustidan hukm chiqarilganini hali biz ko'rganimiz yo'q. Agar sud bo'lgan bo'lsa qanaqadir, bu hozircha maxfiy sud va uni hukmlari ham jamoatchilikka ma'lum emas. Mana shunday bir sharoitda himoyaga bo'lib muhtoj bo'lib qolgan, mayli uni qilgan jinoyatlari bormi yo'qmi buni qo'yaylikda, kim bugun Gulnorani taqdiri nima bo'lyapti deb so'rashga haqli sizning nazaringizda? Endi bilasizmi, bizi zihniyatimizdan, mentalitetimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bizda urilgan, surilgan odamni himoya qilish yo'q. Aksincha, yana qattiqroq haligi tepishadi. Shu nuqtai nazardan bu Gulnoraning nomidan chiqqan xatni o'qib turib meni xayolimdan o'tgan narsa shu bo'ldiki, balki Gulnoraning tarafdorlari emasda, uni yomon ko'rgan odamlar buni uyushtirishmikan degan fikram o'tdi. Masalan deylik, haqiqatdan ham o'sha Mirziyoyev komandasi aytgan bo'lishi mumkinki, Tatyana Akbarovna, mana siz falon joyga ko'chib o'ting, mana shu yerda bolalaringiz bilanmi, kim bilan istasangiz shu yerda yashaysiz degan bo'lishi mumkin va Gulnoraga ham qandaydir bir deylik, ular bir erkinlik bermoqchi bo'lgan bo'lishlari ham mumkinda, bundan qo'rqqanlar ham bor. Ya'ni Gulnoradan ertaga bu bizdan qasd oladi deb qo'rqqanlar, ya'ni shunday qilgan bo'lishi mumkin. Sababi bu yerda agar shunday bo'lmaganda Mirziyoyevni yomonlab qo'shmas edi. Mirziyoyev bilan Gulnorani yana ham bu yerda qattiqroq dushman qilmoqchiga o'xshashyapti-da. Mana shu nuqtada men o'yladimki, ha, bu hali o'lganning ustiga tep deganday bir narsaga o'xshab qolyapti. Lekin aslida gapingizda jon bor. Albatta, har bir odamda huquqi bor. U kim bo'lishidan qat'iy nazar, hatto birovni o'ldirgan odamda ham huquqi bo'ladi. O'sha sudda, boshqa yoqda ko'rib chiqilishi kerak. Masalan, Gulnora ham men istaymanki, o'sha sudda ko'rilishi kerak. Sud bir qaror berishi kerak va buni butun xalqqa ko'rsatish kerak. Xalq bilishi kerak. Ya'ni Gulnoraning taqdiri nima bo'ldi? Uning milliardlarining taqdiri nima bo'ldi? Boyagi u bilan ishlagan kompaniyalarning taqdiri nima bo'ldi? Bularning hammasiga oydinlik kiritilishi kerak deb o'ylayman. 4-dekabrdan keyin hokimiyatga keladigan kim bo'lishidan qat'iy nazar, endi hozircha taxminlarga ko'ra Shavkat Mirziyoyev o'zi bo'lishi kutilyapti. Shu masalani bir jamoatchilik oldida ochiq, uzil-kesil bir hal etilishiga, Gulnora Karimova nimada ayblanyapti, nima uchun jazo olyapti, shu haqda bir aniq ma'lumot berilishiga ishonasizmi? Aynan saylovdan keyin darhol emas, lekin 1-2-3 ay o'tgandan keyin shunday bo'lishini men taxmin qilayotgan edim. Balki bunga qandaydir bir yumshash bo'ladimi degan narsani ham o'ylayotdim. Lekin hozir shu fikrga kelyapmanki, balki saylovdan keyin 2-3 oy, 4 oydan keyin, masalan, o'sha Karimov daraxtini yiqitilishi Gulnoradan boshlanishi mumkin. Chunki o'sha Gulnorani mana shu keyingi yillardagi butun dunyoda shov-shuv bo'lgan voqealari, o'sha milliardlari, pullari hammasini bir oraga keltirib, matbuotda ham e'lon qilib, juda shov-shuvli bir sud qilishlari ham mumkin. Agar tabiiyki Gulnorani o'sha sog'lig'i borada bir yomon bo'lib qolmagan bo'lsa. Lekin mana shu narsaga oydinlik kiritiladi degan ishonchim bor. Ammo bu vaqt
masalasi. Gulnora haqida, Gulnora nomidan yozilgan o'sha yangi bir maktub haqidagi mulohazalarni to'xtatsak-da, endi o'zbekistonliklarni bugun hayotini asosiy o'sha yo'nalishini belgilayotgan paxta kompaniyasiga bursak suhbatimizni. Endi uzoqdan bo'lsa ham, olisdan bo'lsa ham kuzatayotgandirsiz, o'sha hamma matbuot xabarlarini aksariyati bugun O'zbekistonda borayotgan paxta yig'im-terim mavsumi bilan bog'liq. Yana o'sha qurbonlar paydo bo'lyapti, norasida go'daklar va aybsiz o'sha paxta terishga chiqqan odamlar paxta bilan bog'liq holatlarda nobud bo'layapti. Bu haqda Ozodlik kunba-kun xabar berib boryapti. Mana shu xabarlarni o'qib, bir uzoqdan turib xulosa chiqaradigan bo'lsangiz, o'tgan yillardagi paxta kompaniyasi bilan bu yilgi paxta kompaniyasini biror farqini sezyapsizmi? Men nazarimda hali yana bir necha yil davom etishi mumkin ayni narsa. Buni ildizi haqida gapirsak, mana qarangin, juda ko'p mamlakatlar o'zlarini byudjetini planlagan paytda nimanidir asos qilib oladi. Masalan, Rossiya o'zini byudjetini belgilasa, neftni jahon bozoridagi narxini bir asos qilib oladi-da, masalan, shu $60 belgilangan, Rossiyaniki $66. Agar shu $66 neft sotilsa, demak, ularni byudjeti o'zini o'zi qoplaydi. Agar undan kam bo'lsa, iqtisodi o'tirib qoladi. O'zbekiston shu Karimov davrida boshlanishidan byudjetni paxtani dunyo bozoridagi narxiga va paxtadan keladigan pulga qurishgan. Qachondirki mana shundan qutulish kerak. Boshqa byudjetni balki soliqlargami, balki boshqa narsaga qarabmi, boshqa daromadga qarabmi tuzishga o'tsagina bu paxta sohasida o'zgarish bo'ladi. Demak, Mirziyoyev mana shu jarayonni qanday borayotganini juda ham yaxshi ishdan bilib turganiga qaramasdan, ayni hozirgi kampaniya davomida uni o'zgartira olmaydi, chunki byudjetga shuncha mablag' kiritilgan demoqchisiz. Albatta, chunki butun planlangan narsalar ma'rifgami deysiz, militsiyaga maosh berish kerakmi, MXXga maosh berish kerakmi, davlatni boshqa idoralarigami, yo'llar qurish kerakmi, hammasi o'sha planlangan narsalar shunga hisob kitob qilingan. Bu shuning uchun ham bular nima bo'lsa ham, o'lsang ham, qolsang ham shuni to'ldirasan degan boyagi narsa shundan kelib chiqadi. Shuning uchun ham bu yerda uzil, mana shu ildizi mana shu yerda. Qachondir shu o'zgartirilsa, shundagina bu sohada bir jiddiy o'zgarish bo'lishi mumkin. Ungacha men o'ylaymanki, bu davom etaveradi. Chunki shu narsani agar bu paxta plani to'lmasa, ertaga yo'lda asfalt qila olmaydi, yo'lda qura olmaydi, metroni qurolmaydi yo boshqa bo'ladi, mana shunaqangi bir vaziyat O'zbekistonda. Lekin jahon kerak ekan, mana kechagina O'zbekiston mahalliy matbuotida e'lon qilingan bir raqamga qaraganda, paxtadan bir yilda O'zbekiston davlat byudjetiga tushadigan daromad $1 milliard tashkil qilar ekan, ayni paytda qishloq xo'jaligini boshqa mahsulotlar, xususan meva, sabzavot, poliz ekinlari eksportidan kelayotgan daromad $5 milliardga borgan degan raqamga ko'zim tushdi. Buni qanchalik aniqligini bilmayman, lekin mana shu Rossiya ekspertlaridan birini O'zbekiston mahalliy matbuoti shunaqa qilib ko'chirmak. Demak, O'zbekiston byudjetiga kelayotgan paxtadan kelayotgan daromad nihoyatda bir dahshatli darajada katta emas. Va hozirgi sharoitda, masalan, Mirziyoyev ertaga prezident bo'lmoqchi, xalqqa va bu yoqdan xalqaro hamjamiyatni qaysidir ma'noda e'tirofiga erishmoqchi ekan, shu $1 milliard mayli yerda qoldirmasin shu paxtani, lekin bu qadar bir katta ma'muriy bosimsiz yig'ishga, terishga erishsa, undan keladigan siyosiy ochko $1 milliarddan ko'ra ko'proq bo'lmaydimi? Bo'ladi. Men o'ylaymanki, Mirziyoyevda shunday fikr ham bor. U mana Jizzaxga, boshqa viloyatlarga borganda ham shunga bir haliga nima beryapti, ishora beryaptiki, biz o'sha paxtani qayta ishlab chiqarishni shu yerda o'zida tashkil qilamiz, ya'ni sanoat asosiga o'tamiz degan narsalarni aytayapti. Albatta, shuni fonida bu paxtani miqdorini kamayish rejalari ham borga o'xshayapti unda. Ya'ni men o'ylaymanki, bugunga qadar shu sohani ichida bo'ldi bu odam, shu sohani past balandini hammasini biladi. Bugunga qadar o'zi bir narsa qila olmas edi, chunki tepada juda katta ekonomist, haligi iqtisodchi qo'shtirnoqchida o'tirgan edi. Mana endi hukumat o'zini qo'liga kelgan paytda, o'zi mustaqil bir narsa taklif qilish imkoniyatiga ega bo'lgan bir paytda buni qilishi mumkin. Chunki
Bu bilan kelajak yo'q. Mana shu O'zbekistonda siz aytgandek, bu bilan faqat obro'ni to'kish mumkin, mamlakatda obro'ni to'kish mumkin, o'sha prezidentni o'zi ham obro qozona olmaydi. Haqiqatan ham O'zbekistonni kelgusida o'sha bir sabzavot sohasiga yo'naltirish yoki boshqa industrial sohalarga yo'naltirish potensiali mavjud. Men umid qilamanki, masalan, Mirziyoyev shundan foydalanish kerak, foydalansa kerak ham deb umid qilaman. Ammo lekin paxta kompaniyasi mana shu bilmadim endi bu 5 yillik plan qachon tugaydi, boshqa bo'ladi, bunaqangi juda ham katta islohotni talab qiladi. Menimcha, agar Mirziyoyev O'zbekiston tarixida o'sha Mirziyoyev bo'lib qolaman degan bir ambitsiyasi bo'lsa, eng katta ishni mana shu sohadan boshlash kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan taniqli jurnalist va siyosiy faol Jahongir Muhammadning ozod nazari edi. Ozod nazar va bugungi muloqotimizga kirmagan boshqa yangiliklar qolaversa, surat va videolar tushda www.ozodlik.mobi sahifasida kuzating. Muloqotlarimizdan biri o'z poyoniga yetdi, ammo suhbatlarimiz davomi bor. To'lqinlarimizni tark etmang. Ozodlik yangi kundan darak.